Har qanday davlat taraqqiyotining kushandasi bo'lgan korrupsiyaga qarshi kurashish bugun mamlakatimizda eng dolzarb masalalardan biri hisoblanadi. Zero mazkur xavfni batamom bartaraf etish zamirida vatanning nurli istiqboli, xalqning farovon hayoti yotadi. Ammo ushbu illat domiga jamiyatda qonun ustuvorligini ta'minlashga mas'ul bo'lgan shaxslarning tushib qolishlari esa juda ham achinarli holat sanaladi. Korrupsiyaga qarshi kurashish yo'nalishida Davlat xavfsizlik xizmatining Toshkent shahar bo'yicha boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda 2025 yilning sentyabr oyiga qadar Shayxontohur tumani prokurori yordamchisi lavozimida ishlagan, hozirda Uchtepa tumani prokurori yordamchisi bo'lgan mansabdor shaxs xizmat mavqeidan foydalangan holda yakka tartibdagi tadbirkorga Shayxontohur tumanida joylashgan ikkita uyning yerto'la qismidagi noturar maydonlarni ijaraga olib berganligini ro'kach qilib, undan 15 ming AQSh dollarini o'ziga tegishli avtomashinada olib, hodisa joyidan qochishga uringan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Birinchi o'rinni sanayman. 77, 175, 160, 100 dona 160 turadigan, jami 10 000. Solishtirib. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50, jami 15 000. Hozirda holat yuzasidan Toshkent shahar prokuraturasi tomonidan mazkur prokuror yordamchisiga nisbatan Jinoyat kodeksining 168 moddasi 3 qismi V bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qamoq ehtiyot Har qanday davlat taraqqiyotining kushandasi bo'lgan korrupsiyaga qarshi kurashish bugun mamlakatimizda eng dolzarb masalalardan biri hisoblanadi. Zero mazkur xavfni batamom bartaraf etish zamirida vatanning nurli istiqboli, xalqning farovon hayoti yotadi. Ammo ushbu illat domiga jamiyatda qonun ustuvorligini ta'minlashga mas'ul bo'lgan shaxslarning tushib qolishlari esa juda ham achinarli holat sanaladi. Korrupsiyaga qarshi kurashish yo'nalishida Davlat xavfsizlik xizmatining Toshkent shahar bo'yicha boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda 2025 yilning sentyabr oyiga qadar Shayxontohur tumani prokurori yordamchisi lavozimida ishlagan, hozirda Uchtepa tumani prokurori yordamchisi bo'lgan mansabdor shaxs xizmat mavqeidan foydalangan holda yakka tartibdagi tadbirkorga Shayxontohur tumanida joylashgan ikkita uyning yerto'la qismidagi noturar maydonlarni ijaraga olib berganligini ro'kach qilib, undan 15 ming AQSh dollarini o'ziga tegishli avtomashinada olib, hodisa joyidan qochishga uringan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Birinchi o'rinni sanayman. 77, 74, 75, 160, 100 dona 160 turadigan, jami 10 000. Solishtirib. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50, jami 15 000. Hozirda holat yuzasidan Toshkent shahar prokuraturasi tomonidan mazkur prokuror yordamchisiga nisbatan Jinoyat kodeksining 168 moddasi 3 qismi V bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qamoq ehtiyot